Samarqand viloyati Jomboy tumani General maydon yonidan mana shu qulunli biya sotuvga qo'yilgan ekanlarim manzil shu yer. Bu biyaning to'liq ma'lumotini egalarning o'zlari hozir video davomida berib o'tishadi. Videoni oxirigacha ko'rsangiz ma'lumotga ega bo'lasiz. Xullas bu ishonchli tag zoti aniq 100% dalili bilan deb aytishdi. Akalarim, videoni oxirigacha ko'ring. Albatta sizga yoqadi. Qiziqqan akalarimga ekranga nomerlarni yozib qo'ydim. Assalomu alaykum. Mana O'zbekiston xalqi, mana shu Baytal bilan shu toy sotiladi. Baytal 7 yoshga to'ldi, mana 2017 yil bahorda tug'ilgan qulun. Mana 7 ni to'ldirdi. Ha, bolasi ikkinchi bolasi. Biyaning bo'yi 1.63, 1.65 shu atrofda. Endi aniq o'lchamaganmiz. Chunki katta otimga chapladigan otimga o'lchaganimda 1.63 edi, shundan bu balandroq. Mana toyi 5 oylik qulun erkak, bo'yi 1.40 bor, 1.40 chiqadi. Mana 5 oylik toychoq mana shu bahorda tug'ilganda, erta bahor tug'ilgan toy mana. Otasi aniq, otasining otasi aniq otlar. Bu Baytalning otasi G'allaralı Muqhuridan bir drakon degan ot bo'lardi. Ana shuning qizi bu Baytal. Enasini Jizzaxdan olib kelgandik. Bizga kelib Baytal qochib mana shu biyani tuqqan. A toyning otasi o'zimdan chiqqan, hozir Jomboy Rasul Parnikchida Shohtumor deb chop turyapti. Yangi yildan boshlab shunaqa nom qo'yib chop turdi. O'shaning bolasi toy. O bu toyning bobosi ota tomonidan Zax hokimining Sayfiddin Birbaliyev degan hokimi bo'lgan. O'shalarning Dovul degan oti bo'lgan, shuni bolasi. Shuning avlodidan endi bu toy. Ay, fevralning oxiri shu atrofda tug'ilgan. 5 oy, 5 yarim oylik toy bo'ldi-da. Aniq kunini eslolmayman. Biya hozir biya qorinda bolasi bor. 31 mart kuni Urgut Ahmad fermerning ko'k toyiga qo'yib kelganman. O'zi minib yuradigan, xudo xohlasa bu yil choptiradi. Bo'yi 1.85 ot. Internetlarda ko'rgan bo'lsalaringiz agar Omsk ko'kning sherigi. Hozir bu yil choptiradi. O'shandan bo'g'oz biya. Narxini 7000 dollar deyapman yana bola. Toyi zo'r, mana bu tarafda hozir 1.5 yashar bir toy turibdi, o'sha bilan bop bor. 1.5 yashar toyning bo'yi ham 1.40, 1.40 atrofida. Mana bu toy 5 oylik toy, 5 oy 5.5 oylik toy, buni ham bo'yi 1.40 javob chiqadi. Oldi orqasi juda kelishgan, teng tarozi toy. Qoni toza, chistir. Endi sizlarda Qorabayir deydimi, bizda Jizzaxskiy poroda deydida. Bas ham yenasi ham shohning yilqilaridan. Endi hozir yetalashgan o'qilishga bir o'zimman, iloji bo'lmaydi.